Saylov kuni o'z yashash joyida bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmagan ovoz beruvchi fuqarolar muddatidan oldin ovoz berish huquqiga ega. Mamlakatimizda 28-iyun kunidan boshlab barcha saylov uchastkalarida muddatidan oldin ovoz berish jarayonlari bo'lib o'tmoqda. Termiz shahridagi 269-chi saylov uchastkasida 2724 nafar fuqaroning ovoz berishi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Ushbu uchastkada 11 nafar yosh birinchi marta ovoz beradi. Kutilayotgan 9-iyul sanasida bo'lib o'tadigan prezident saylovi bo'lib o'tadi. Mana shunga biz o'zimning xizmat safarida bo'lishim sababli 1-iyul kuni muddatdan ilgari ovoz berib, o'zimizning fuqarolik burchimizni bajardik. Shu kunga qadar 269-chi saylov uchastkasida 54 nafar fuqarolar muddatidan oldin ovoz berdi. Saylov uchastkamizda sijibat asosida saylovchilar ro'yxati shakllantirilgan. Saylov uchastka komissiyasi a'zolari ishtirokida xatlov asosida saylovchilar ro'yxatiga aniqlik kiritilgan, tuzatishlar kiritilgan. Saylovchilarning ovoz berish huquqlarini ta'minlash maqsadida muddatdan oldin ovoz berish saylovga 10 kun qolganda boshlanadi. Mana bugun muddatdan oldin ovoz berishning 4-chi kuni. Muddatdan oldin ovoz berish saylovchi tomonidan ariza asosida murojaat qilinadi. Saylovchi o'z saylov kunida o'z turar joyida bo'lmasligi sababini ko'rsatib, ariza bilan murojaat qilgandan so'ng biz shu saylovchilarni ovoz berishini ta'minlaymiz. Viloyatda siyosiy jarayonni milliy qonunchiligimiz va umum e'tirof etilgan demokratik tamoyillar asosida tashkil etish va ochiq oshkora o'tkazish uchun 861 ta saylov uchastkasi faoliyat yuritmoqda. Okrug hududidagi saylov uchastkalariga 9660 dan ortiq komissiya a'zolari jalb etilgan. Ularning 7619 nafari referendum va ilgari saylovlarda ishtirok etgan faol fuqarolar bo'lib, 4688 nafari xalq ta'limi xodimlari, 2044 nafari referendum va muqaddam saylovlarda qatnashgan yoshlardir. Surxondaryoning barcha saylov uchastkalarida muddatidan oldin ovoz berish jarayoni davom etmoqda.